Super Ligada derbiylar turi yakuniga yetdi. Kutilganidek hech bir favoritga oson bo'lgani yo'q. Navbahor qiyinchilik bilan g'alaba qozondi. Neftchi esa durang o'ynadi. OKMKU mag'lubiyatga uchradi. Boshqa o'yinlarda ham e'tiborga molik vaziyatlar sodir bo'ldi. Demak, 6-chi turni start hisob qiladigan vaqt keldi. 6-chi tur o'yinlarini Vodiy derbisi ochib berdi. Kamtarona Andijon o'z oldiga chempionlikni maqsad qilgan Navbahor mehmoni bo'ldi. To'g'ri, stadion to'lmadi, ammo ikki jamoaning muxlislari 90 daqiqa faol harakat qilishdi. Hatto ularning qichqiriqlari ham eshitilib turdi. Osmon egalari o'rtasida kechgan bahsda lochilarning parvozi burgutlarnikidan qaraganda biroz balandroq bo'ldi. Abduxoliqovning yagona goli o'yin taqdirini hal qildi. Babayan avvalgi o'yinlarga nisbatan bitta o'zgarish qildi. Vinger Asad Sobirjonov asosiy tarkibda maydonga tashlandi. Milovichning yo'qligi sababli Jokic markaziy himoyada harakat qildi. Navbahor bosh murabbiyi mavsum avvalida Sug'diyonadan kelib qo'shilgan Chermelga hozircha ishonmayapti. Andijon esa Neftchiga qarshi o'yindan keyin tarkibda bir nechta o'zgarishlar amalga oshirdi. Azimov, Nazarov, Farhodov zaxirada qoldirildi. Bellashuv Andijon futbolchilarining qo'polliklari bilan start oldi. 11-chi daqiqada Abdunabiyev Asad Sobirjonovga nisbatan qoida buzdi. Oradan 1 daqiqa o'tib, maydon egalari burchak zarbasidan keyin qulay imkoniyatga ega bo'ldi. Jarima maydoni ichidagi palapartishlikdan keyin Yo'ldoshov noaniq zarba yo'lladi. Ushbu bahsda ham Oston o'z harakatlari bilan boshqalardan ajralib turdi. 34-chi daqiqada Burgutlarning ikki futbolchisidan chiroyli tarzda o'tib ketayotgan Urunov qo'pollik evaziga to'xtatib qolindi. Birinchi bo'lim yakuniga yaqin derbiyligini qildi. Ikki jamoa futbolchilari biroz qizishib oldi. Ismoilov va G'ulomov to'pni bo'lisha olmay kichik ishkal chiqarishdi. Ikkinchi taymda Babayan Sobirjonovni maydondan olib, Norxonovni tashladi. Maydonga tushishi bilan jamoadoshlari Shohruzni to'p bilan ta'minladi. Birga bir vaziyatga chiqib borgan hujumchining zarbasiga aniqlik yetishmadi. 56-chi daqiqada Andijon darvozaboni Litovka double save amalga oshirdi. Avvalgi Iskandarovning jarima maydoni tashqarisidan yo'llagan zarbasini zararsizlantirdi. Qaytgan to'pga yaqin masofadan Abduxoliqov zarba berdi. Litovka bunisini ham bartaraf etdi. 65-chi daqiqaga kelib Ismoilov va Urunov Andijon himoyachilarini osonlikcha ortda qoldirdi. Oston o'zining reydi bilan jarima maydoniga kirib borib, markazga pas uzatdi. Abduxoliqov posbondan qaytgan to'pni bo'sh qolgan darvozaga joylab qo'ydi. Himoyachi hech nimaga ulgurmadi. Ko'pchilik buni avtogol deya e'tirof etdi, ammo Uspofeal taqdim etgan ushbu kadrda to'p himoyachiga tegmaganini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shu tariqa Navbahor derbida g'alaba qozondi va turnir jadvalida yuqoriladi. Andijon nimani xohlayotganini tezroq anglab olishi kerak. Tasodifiy g'alabalar doim ham uchrayvermaydi. Bu yog'iga jamoalar formaga kirib olyapti. Yosh tarkibga ega Surxon bu safar Navoiydan Barachko bilan qaytdi. Hattoki g'alaba qozonish ham mumkin edi, ammo Asadbek Jumayevning goli ofsayd sababli inobatga olinmadi. Asror Aliqulovning Qizilqumini umuman tushunib bo'lmayapti. Bir qarasa Nasaf bilan durang o'ynaydi, bir qarasa Metallurgga yutqazadi. Jamoa bu yil faqatgina Buxoroni mag'lub eta oldi xolos. Bahsni mehmonlar faolroq boshladi. Uchrashuvning 8-chi daqiqasida o'yindagi ilk sariq kartochka ko'rsatildi. Ifiani Jumayevga nisbatan maydon markazi yaqinida qo'pol o'ynadi. 20 daqiqada yana o'sha Jumayev yiqitildi. Humoyun Sherbotayevning jarimadan yo'llagan zarbasi biroz noaniq chiqdi. 24-chi daqiqa. Hujum qilish navbati mezbonlarda. Qanotdan uzatilgan to'pni Baoma baland sakrab bosh bilan darvoza tomon yo'lladi. Noaniq. 57-chi daqiqada uchar tulporlar yana bir qulay imkoniyatga ega bo'lgandi. Nimeli jamoadoshini birga bir vaziyatga chiqarib yubordi, biroq raqib posboni Javohir Ilyosov chaqqonroq chiqdi. Qarshi hujumda Qizilqum Termiz klubidan jazolashi mumkin edi. Ularning baxtiga Baoma ham kalla qo'ydi. Kenjaboyevning zarbaga aylanib ketgan uzatmasini Patapov qo'lidan chiqarib yubordi. Qaytgan to'pga mezbonlar legioneri yaqin masofadan noaniq zarba yo'lladi. Eh, bu legionerlar. 73-chi daqiqaga kelib darvoza ishg'ol etildi. Uzoq masofadan yo'llangan zarbani Ilyosov ushlay olmadi. Qaytgan to'pni Jumayev darvozaga joylab qo'ydi. Avvalgi ref maydon markazini ko'rsatdi. Keyinchalik VAR'ga murojaat qilib, golni bekor qildi. Asadbek voqealar rivojidan biroz ilgarilab ketgan edi. 83-chi daqiqada Surxon futbolchisi Doston Tursunov o'z jarima maydoni ichida to'pni qo'li bilan o'ynadi. Qizilqum yigitlari hakamga qancha e'tiroz bildirishmasin, Ahror Rizqullayev penalti belgilamadi. Vaziyatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Kadrda yaxshi ko'rinmagan bo'lishi mumkin, ammo hakam vaziyatga juda yaqin turgandi. O'yin oxiriga borib Surxon faollikni oshirdi, ammo to'p o'sha kuni darvozalarga kirishni xohlamadi. Paxtakorning yaqqol ustunligi ostida o'tishi kerak bo'lgan bahs
Shunday ham bo'ldi. Biroq ssenariy biz o'ylaganchalik kechmadi. Uchrashuvning 5-daqiqasi. Doston Tursunov jamoasi burchak zarbasi amalga oshirayotgan paytda asabini jilovlab tura olmadi. U Xislat Xalilovning yuziga zarba berdi va qizil kartochka olib maydonni erta tark etdi. Bir kishi kam bo'lib qolgan sherlar maydonda muammolarga duch kelishi kutilgandi. Biroq unday bo'lib chiqmadi. Aniqrog'i jizzaxliklar imkoniyatdan umuman foydalana olmadi. 10 futbolchi bilan bo'lsa-da mezbonlar hujumga o'tishdan to'xtamadi va 33-daqiqada buning uchun mukofotlandi. Sardor Sobirxo'jayevning uzatmasidan so'ng Abbos Fayzullayev bo'rilar darvozasini ishg'ol etdi. 5 daqiqa o'tar o'tmas mehmonlar darvozasi oldida yana bir xavfli vaziyat yuzaga keldi. Alijorovning qanotdan yetkazib bergan uzatmasidan so'ng to'p uchun Kalakvich va Hamdamov kurash olib bordi. Bu kurashda Doston maydonga yiqilib tushdi. Hakam VAR bilan bo'lgan uzoq munozaralardan so'ng Mitrovich darvozasiga penalti belgiladi. Nuqta oldiga yaqinlashgan Dragan Cheran bu safar ham zarbada adashmadi va jamoasining tanaffusga ishonchli 2-0 hisobida chiqib ketishini ta'minladi. İkinci bo'limda Jizzax klubi hujumga ko'proq e'tibor bera boshladi. 51-daqiqada bo'rilar gol urishga ham muvaffaq bo'ldi. Biroq bu vaziyatda mehmonlar vakili o'yindan tashqari holatda qolib ketgandi. Shu sabab gol bekor qilindi. Shundan so'ng sherlar biroz orqaga o'tib harakat qila boshladi va o'z omadini qarshi hujumlardan izlashga qaror qildi. Sug'diyon esa hujumlarda aniqlik yoki keskinlik yetishmagani sabab gol urishda qiyinchiliklarga duch keldi. Faqatgina 95-daqiqada Zenan Zaymovich sa'y harakatlari evaziga hisob qisqardi. Ammo bu so'nggi soniyalardagi vaziyat bo'lgani sabab jizzaxliklarning vaqti hisobni tenglashtirishga yetmadi. Ahamiyatlisi amaldagi chempionlar bu mavsum ham birorta quruq o'yin o'tkazgani yo'q. Bu uchrashuv birinchisi bo'lishi mumkin edi, lekin Zaymovich bunga yo'l qo'ymadi. Yoki Quvatov seriyaning buzilishini xohlamadi. Qolaversa Sug'diyonaning Superligadagi g'alabasi seriyasi 17 o'yinga yetdi. So'nggi marta bo'rilar 11 avgust kuni Dinamo'ni yengishga muvaffaq bo'lgandi. Shundan so'ng o'tkazilgan 17 uchrashuvda 6 durang va 11 mag'lubiyat qayd etilgan. Qizig'i o'sha payt mag'lub etilgan Dinamo jamoasi hozir Pro Ligada harakat qilmoqda. Shuningdek, Dragan Cheran Paxtakor safida ajoyib seriya qayd etyapti. Jamoa chempionatning serbiyalik hujumchisi gol urgan o'yinlarida 5 yildan beri yutqazmayapti. Seriya 59 ta o'yin. Jangari filmlarni eslatib yuboruvchi yana bir o'yin. Futbolchilar borini maydonga tashladi. Yakunda Olimpik 3 ochkoga ega bo'ldi. Bahsning ilk daqiqalaridan olimpiyachilar hujumkor futbol namoyish eta boshladi. 12 daqiqa o'tib borayotgan bir paytda Jiyanovning zargarona uzatmasini Temur Mamasidiqov kuchli zarbasi bilan darvozaga joylab qo'ydi. Bu vaziyatda Buxoro posbonida deyarli imkon qolmagandi. Mazkur goldan so'ng jamoalar navbatma-navbat hujumlarga o'ta boshladi. Ayniqsa 41 daqiqada Humoyun Mirzo Iminov aldamchi harakatlari bilan raqib mudofasini yorib o'tish yo'lini topdi. Biroq uning zarba berishiga so'nggi pallada qayoqdandir uchib kelgan Muhammad Aziz Ibrohimov yo'l qo'ymadi. E'tiborlisi ushbu bellashuvda bosh hakam futbolchilarga oz emas, ko'p emas, naq 7 ta kartochka ko'rsatdi. Ulardan 6-tasi sariq bo'lsa, yana biri qizil rangda edi. 54-daqiqada zaxiradan maydonga tushirilgan Muhammad Ali G'iyosov butsasining tag qismi bilan raqib futbolchisiga tashlandi. Firdavs Norsafarov o'ylab o'tirmasdan uni maydondan chetlatdi. Olimpiyachilarning bunday hunarlariga o'rganib ham qoldik. O'yin yakuniga qadar Buxoro futbolchilari hisob tenglashtirishga urindi, biroq Baqoyev jamoasi muvozanatni tiklash yo'lini topa olmadi. Bahs toshkentliklarning minimal hisobdagi g'alabasi bilan yakunlandi. E'tiborlisi Ulug'bek Baqoyev bosh murabbiy sifatida 11 o'yindan beri Superligada zafar quchish nimaligini bilmayapti. Oxirgi bor mutaxassis o'tgan yilning 11 avgustida Dinamo'ni yengandi. Bu paytda Baqoyev Sug'diyona bosh murabbiyi hisoblanardi. Qizig'i Olimpik o'zi ishtirok etgan chempionat doirasidagi so'nggi to'rt uchrashuvda bir xil 1-0 hisobi qayd etildi. Ikkitasida Kapadze shogirdlari 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Bo'lsa, yana ikkitasi raqib g'alabani tantana qildi. Chempionatimizdagi kamtarona, ammo sensatsiyalarga boy o'tadigan Metallurg va OKMK o'rtasidagi Toshkent derbisi bu gal ham boshqalardan qolishmadi. Muxlislar bu safar ham qiziq voqealar guvohiga aylandi. OKMK bu bahs oldidan jadvalda peshqadam bo'lib olish imkoniyatiga ega edi. Buning uchun Qosimov jamoasidan faqat va faqat g'alaba qozonish talab etilardi, ammo vaziyat olmaliqliklar o'ylagandek oson bo'lib chiqmadi. Bellashuv keskin hujumlar bilan boshlandi. Dastlab Metallurg vakili darvoza ustunni nishonga oldi. Bundan uyqusi ochilib ketgan OKMK ustunlikni o'z qo'liga olib, xavfli vaziyatlar sonini ko'paytirdi. Hammasi mehmonlar nazorati ostida ketayotgan bir pallada hakam Sanjar Tursunovga qizil kartochka ko'rsatdi. Tajribali futbolchi bu holatda ochiqchasiga qo'pol harakat qilgan va raqibga butsasining tag qismi bilan patka tashlagan. Shu bois Asker Najafaliyev ikkilanmasdan OKMK sardorini maydondan chetlatdi. 38-daqiqada mezbonlar sardori Zabihullo O'rinboyev gol urishga erishdi. U raqib himoya chizig'idagi pala partishlikdan
imkoniyatdan unumli foydalangandi. Biroq ushbu vaziyatda referi ofsayd borligini qayd etdi va adolatli tarzda golni inobatga olmadi. O'yindan olingan kadrlarni tomosha qilib ko'rishingiz mumkinki, bu holatda Shahzod Ne'matjonov haqiqatan ham o'yindan tashqari holatda qolib ketgandi. Bahsning 55-daqiqasida madanchilar baribir hisobni ochdi. Sattorovning ajoyib pasidan so'ng Ibrohim Ibrohimov yengil harakat bilan to'pni darvozaga joylab qo'ydi. Bu vaziyatda Valijon Rahimov to'pga chiqishda xato qilganini hamma ko'rdi. Goldan 7 daqiqa o'tar-o'tmas Rahimov yana bir marta qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. Bu safar ham u jamoadoshini tushunmasdan to'pga chiqib keldi. Anzur Ismoilov esa to'pni tezlikda ortga qaytardi. Oldinga chiqib qo'ygan Valijon to'pni o'zidan o'tkazib yubordi va Shahzod Ne'matjonov bo'sh qolgan darvozani osonlikcha ishg'ol etdi. Bellashuvdan keyin o'tkazilgan matbuot anjumanida Mirjalol Qosimov ham aynan darvozabon qo'pol xatolarga yo'l qo'yganini aytib o'tdi. O'tkazib yuborilgan 2 gol Rahimovning tushlariga ham kirib chiqsa ajab emas. Bir kishi kam bo'lib qolgan Olmaliq klubi hujumga o'tishdan cho'chimadi. Bekobodliklar esa raqibni qarshi hujumlarda ko'p bora sinovdan o'tkazdi. Biroq har ikki jamoa ham gol urishni eplay olmadi. Shu tariqa OKMK Bekobodda yana qoqildi. Qizig'i Qosimov shogirdlari o'tgan yili ham Bekobod jamoasini yenga olmagandi. Ilk tur doirasida kechgan bahs madanchilarning kichik 1-0 hisobidagi g'alabasi bilan yakun topgan bo'lsa, Olmaliqda kechgan bellashuvda yana xuddi shu hisob qayd etilgan. Shuningdek, Metallurg derbining so'nggi 3 o'yinida darvoza daxl sizligini saqlab qola olmoqda. To'plar nisbati 4-0. Superligamizda vodiy derbilari deyarli har tur o'tkazilmoqda. Bu safargisi boshqalardan ajralib turardi. Sababi bunisi Farg'ona derbisi. Neftchi va Turon jamoalari ishtirokidagi bahs ham aynan derbi nomiga to'la mos o'tdi deya olamiz. Bellashuvning ilk daqiqalaridan maydon egalari sanalmış Neftchi futbolchilari raqibga hujumkor futbol taklif etdi. Mezbonlar keskin vaziyatlardan tezkor gol urishni eplay olmagach, endi hujum qilish navbati Turon vakillari keldi. Yaypanliklar goh pozitsion hujumlar bilan, gohida esa uzoqdan yo'llangan zarbalari orqali Akbar To'rayev darvozasiga xavf solib tura oldi. 36-daqiqaga kelib esa yo'lbarslar viloyatdoshlarini to'la qamal qildi. Biroq ketma-ket yo'llangan zarbalardan so'ng to'p darvoza to'riga borib tushishni istamadi. İlk bo'limda ikki klub ham qancha harakat qilmasin, tablodagi 2-0 o'zgarmay qoldi. İkinci taym startida esa mezbonlarga omad kulib boqdi. 50-daqiqada Mirzohid G'ofurovning pasini Ulug'bek Hoshimov aniq zarbasi bilan darvozaga joylab qo'ydi va uchrashuvdagi hisobni ochdi. Goldan ruhlangan Superliganing ayni damdagi peshqadamlari hujumlarga zo'r berdi. Uzoqdan zarbalar soni ham ko'paydi, biroq ba'zida raqib futbolchilari himoyada ishonchli harakat qilgan bo'lsa, ba'zan farg'onaliklar vaziyatdan unumli foydalana olmadi. So'nggi daqiqalarga qadar muxlislar Neftchi endi g'alabani berib qo'ymasa kerak degan taxminda edi. Biroq Turonning 19 yoshli kamerunlik legioneri Abege Inyang bunga rozi bo'lmadi. U 89-daqiqada Toshmir Zayevning qanotdan oshirib bergan to'pini boshi bilan darvozaga mixlab qo'ydi. Bu vaziyatda darvozabon Akbar To'rayev ham ojiz qoldi. Shundan so'ng Levchenko shogirdlari gol urish uchun oldinga o'tdi, biroq endi ular uchun vaqt kamlik qilardi. Shu tariqa Turon bosh murabbiy iste'foga chiqarilgandan so'ng peshqadamdan 2 ochko tortib olishni uddaladi. Eslatib o'tamiz, kecha Turon klubi qarorgohida navbatdan tashqari yig'ilish bo'lib o'tdi. Rahbariyat ishtirokida tashkil etilgan yig'ilishda xorijlik mutaxassis Denis Bushayev jamoa bosh murabbiy sifatida tanishtirildi. Neftchi joriy mavsum atigi 2 o'yinda g'alaba qozona olmadi. Qizig'i 2 bahs ham aynan jamoaning uy stadionida bo'lib o'tgan. OKMK bilan jangovar 2-2 hisobidagi durangga imzo chekilgan bo'lsa, Turon so'nggi daqiqalarda mag'lubiyatdan qutulib qoldi. Turon ushbu mavsum Superligada g'alaba qozona olmagan 2 klubdan biri hisoblanadi. Jamoa 3 durang va 3 mag'lubiyat qayd etgan. Yana bir klub bu Sug'diyona. Jizzaxliklar 2 bor durang o'ynab, 4 bellashuvda raqibga 3 ochkoni taqdim etdi. Turning markaziy uchrashuvi har tomonlama o'z nomiga mos o'tdi. Emotsiyalar, janjallar, qizil kartochka va hokazo. Bunday voqealar Superligaga bo'lgan qiziqishni oshirsa ochiradiki, aslo kamaytirmaydi. O'yindan keyingi voqealarga keyinroq to'xtalib o'tamiz. Hozir esa uchrashuvdagi xavfli vaziyatlarni ko'rib chiqamiz. Bellashuvni ajdarlar odatdagidek 3 ta markaziy himoyachi bilan boshladi. O'zbekiston U20 jamoasi yig'iniga ketgan Zafar Murod Abdurahmatov o'rnini Jo'rabek Mannonov egalladi. Sidiqov ham bu o'yinda jamoasiga yordam bera olmadi. Amonov esa zaxirada qoldirildi. Bunyodkorda tarkib avvalgi o'yinlarga nisbatan deyarli o'zgarmadi. Bahsni mehmonlar faol
yaqinroq boshladi. 2 daqiqada burchak zarbasidan keyin Aliqulov bosh bilan to'pni darvozaga to'g'rilab qo'ymoqchi bo'ldi, lekin zarba ancha noaniq chiqdi. O'yindagi ilk xavfli vaziyatni qaldirg'ochlar uyushtirdi. Qanotdan uzatilgan to'pni Abduvohid uzoqlashtirdi. Qaytgan to'pga Usmon Ali egalik qilib, kuchli zarba yo'lladi. Bu safar ham Nasaf xaloskori Husniddin Aliqulov jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. Agar to'p darvozaga kirganida Ne'matov aybni o'z bo'yniga olsa ham bo'lardi. 17-daqiqa. Nasafda hisobni ochish uchun zo'r imkoniyat bo'ldi. Lima Mazgavoyni birga-bir vaziyatga chiqardi. Ulmasaliyev va Ergashev jarima maydoni ichida Akmalni yiqitdi. Bu penalti. Nuqtaga ajdarlar himoyachisi Sherzod Nasrullayev yaqinlashdi. Ha, Nasafning peshqadamga qarshi o'yindagi penaltisini Nasrullayev debdi. Sherning kuchli zarbasini Dong'i Dog'istongacha yetgan Suhrob Sultonov qaytardi. Seyfni ko'rdinglarmi? Bo'lim yakuniga yaqin Nasaf hujumlar sonini oshirdi va 39-daqiqada bu hisobda ham o'z aksini topdi. Oybek Bozorovning oqsta uzatmasini G'olib G'aybullayev bosh bilan Sultonov darvozasiga tomon to'g'rilab yubordi. Himoyachilar kuzatuvchi rolida. Tanaffusga Berdiyev jamoasi hisobda oldinga chiqqan holda yo'l oldi. 2-bo'limning ilk daqiqalarida Nasaf yana bir qulay imkoniyatni qo'ldan boy berdi. Aniqrog'i, Sultonov to'p darvozaga kirishini xohlamadi. Bahromning aylantirib yo'llagan kuchli zarbasini darvozabon bartaraf etdi. 52-daqiqa. Nasrullayev Rasul Yo'ldoshovga nisbatan qo'pollik ishlatdi va hakam tomonidan ogohlantirildi. Bu yerda himoyachi to'pni emas, Rasulning boshini mo'ljalga olgandi. Ko'p o'tmay Sherning o'ziga nisbatan qo'pollik ishlatildi. Endi Davron Ergashev nohaq. Temp shu darajada oshib ketdiki, futbolchilar ham asablarini jilovlay olmadi. Hatto Berdiyev ham Nasrullayevni tinchlantirishga qiynaldi. Bu janjallarning teaseri ekanligini keyinroq bildik. 63-daqiqada Avazbek O'rmasaliyev maydon egalarini yaqqol goldan qutqardi. Lima qanotdan ichkariga pas berdi. Oybek to'pga ulgurmadi, lekin Nasrullayev uni egallab bir himoyachini ortda qoldirdi. Qulay imkoniyat va aniq zarba, ammo Sultonovdan ham o'tib ketgan to'pni himoyachi bosh bilan qaytardi. 70-daqiqada mehmonlar maydonda bir kishi kam bo'lib qoldi. Ajdarlar sardori Umar Eshmurodov o'zi xohlamagan holda Ivanovichga nisbatan juda qo'pol o'ynadi. Bu vaziyatni ko'pchilik qizilga tortmaydi deya fikr bildiryapti, lekin takrorlar orqali qayta-qayta ko'rsangiz, Umarning qanchalik qo'pol o'ynaganini ko'rishingiz mumkin. Bu to'q rangdagi qizil deyiladi. Sondagi ustunlikka ega bo'lgan Bunyodkor tezkor va yosh futbolchilarni jangga tashladi. Vaqt kam qolgani sari qaldirg'ochlar o'z omadini 2-qavatdan izladi. O'yinga qo'shib berilgan daqiqalarning so'nggi soniyasida Bunyodkor hisobni tenglashtirdi. Yo'ldoshov to'pni jarima maydonichiga tashlab berdi. Nosko uni yana bir jamoadoshiga uzatdi. Keyinchalik to'p uning o'ziga qaytdi. Legioner himoyachi hech ikkilanmay zarba yo'llab muvozanatni tikladi. Tomosha aynan o'sha lahzadan boshlangandi. Qimmatli 2 ochkoni boy bergan qarshiliklar jon holatda hakamga e'tiroz bildira boshladi. Biroq Karimov qarorini o'zgartirmadi. O'yin durang bilan yakunlandi. Jamoasi muvaffaqiyatlarini provokatsion tarzda nishonlashga o'rganib qolgan Bunyodkor sardori Davron Ergashev yana hunarini boshladi. Tabiiyki, unga e'tirozlar yomg'iri yog'dirildi. Vaziyat bir lahzaga tinchlangandi ham, ammo Ergashevning navbatdagi jestlari ajdarlarni quyushxondan chiqarib yubordi. Jamoasi muvaffaqiyatlarini provokatsion tarzda nishonlashga o'rganib qolgan Bunyodkor sardori Davron Ergashev bu safar ham hunar ko'rsatdi. Tabiiyki, unga e'tirozlar yomg'iri yog'ildi. Vaziyat bir lahzaga tinchlangandi, ammo Ergashevning Diego Simeonecha jestlari ajdarlarni yana quyushxondan chiqardi. Nasaf posboni Azamat Soipov birinchilardan bo'lib raqibga tashlandi. Boshqa tomondan qarshiliklar bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev raqib futbolchisining yoqasidan olishga urindi. Lima Cruz ham qarab turgani yo'q. To'g'ri-da, u ham ustozi Ro'ziqul Berdiyevning ortidan qolmay degandi. Maydondagi janjal bir necha daqiqa davom etdi. Haqiqiy talpa kiyim almashtirish xonasiga kirish eshigi oldida sodir bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha bu urushga. Ha, bu haqiqiy urush. Ushbu urushga 2 jamoa a'zolaridan tashqari muxlislar ham aralashib ketgan. Nima bo'lgan taqdirda ham barcha o'z asablarini jilovlashi shart edi. Ha, nima bo'lgan taqdirda ham. Xo'sh, endi nima bo'ladi? Ergashev va Berdiyev ma'lum muddatga chetlatiladi. Jamoalarga jarima solinadi. Muxlislarning kayfiyati tushadi. Keyinchi. Keyinchi. Barchasi o'z yo'liga-ku, lekin futbolimizning, futbolchilarimizning xalq oldida kulguga qolgani qoldi xolos. Yaqin daqiqalar ichida kuzatganingiz 6-tur uchrashuvlarining e'tiborga molik vaziyatlariga munosabatim edi.
Xo'sh, sizning versiyangiz qanday? Chindan ham Surxon darvozasiga penalti belgilanishi kerakmidi? Hakam Eshmurodovni chetlatib to'g'ri qildimi? Janjalda kim aybdor? O'z versiyangizni kommentda yozib qoldiring. Hozircha esa xayrlashamiz.